Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Bugungi kundagi обзор imiz Arrizo 6 Pro modelimizga bo'ladi. Xo'p, Arrizo 6 Pro modelimiz, xo'p, uchta pozitsiya chiqqan bo'ladi. Bu ko'rib turganinglar ikkinchi pozitsiyamiz bo'ladi. Xo'p, biri bilan ikkini farqini ajratib olish uchun, xo'p, birinchi farqimiz diskada bo'ladi. Xo'p, ularda qora diskada bo'lsa 16 размер bo'ladi. Bularda уже 2 bilan uchinchi pozitsiyamizda R17 bo'ladi. Keyin farada farqi bo'ladi. Ularda galogenli sariq yonadi, bularda LED fara bo'ladi. Ikki bilan uchinchi pozitsiyasida oq yonadi. Xo'p, keyin motor части farqi bo'ladi. Birinchi pozitsiyamiz 1,5 атмосферный bo'ladi, ikkinchi pozitsiyamizda 1,5 turbina bo'ladi. Xo'p, тоже uchinchi pozitsiyamizda 1,5 turbina bo'ladi. Birinchi pozitsiyamiz afzalliklari: birinchi pozitsiyamiz unga metan ham propan установка qilsanglar bo'ladi, a bularga уже propan установка qilsanglar bo'ladi. Shuni maslahat beramiz. Xo'p, salon qismiga o'tadigan bo'lsak, salon qismiga o'tishimizdan oldin bitta narsa aytib o'tib ketay. Oldi orqa лобовой larimiz har doimgidek qizitadi, обогрев bor, тоже боковой larimizda ham bor. Бесключевой доступ lar bo'ladi обязательно. Xo'p, salon часть imizda ajoyib qilib ishlangan, полный эко кожа dan qoplangan bo'ladi. Ichlari judayam keng, maza qilib qulay haydashlikka mo'ljallangan. Xo'p, o'tirishlarimiz ham anchagina qulay. Xo'p, ko'rib turganimizdek, мультируль, адаптив круиз контроль lari bor, голосовой управления lari bo'ladi, обогрев rul. Keyin bitta zo'r tarafimiz: oldi orqa сиденья miz полностью обогрев bo'ladi. Birinchi pozitsiyamizda faqat oldi ikkita сиденья ni o'zi isitadi. Xo'p, ko'rib turganingizdek, monitorimiz bor, 12 dyuymli bo'ladi. Xo'p, konditsionerlarimizni isitib sovutish tizimlari bor. Xo'p, обычный решение bo'ladi, скорость qurishlarimiz. Xo'p, электронный ручник larimiz bor. Xo'p, bu yoqda kalit solib qo'yishlik uchun kichkina joyimiz bor. Подстаканник lari bo'ladi ikkita. Barimiz ham ancha keng. Start stopda zavod bo'ladi. Xo'p, orqasiga o'tadigan bo'lsak, orqasi ham ancha kenggina ishlab chiqarilgan. Xo'p, orqasini ko'rsanglar, orqalari ham juda keng. O'tirganda noqulaylik tug'dirmaydi. Вот. Odam bemalol maza qilib, uzoq safarga chiqsanglar ham maza qilib ketasizlar. Обогрев lari bor orqa сиденья larda ham. Bemalol qish kunlarida muzlamasdan yo'linglarga bexavotir yetib olasizlar. Полный akustikasi sun'iydan yig'ilgan bo'ladi. Chiqarishlari ancha zo'r. Maza qilib ketasizlar. Xo'p. Arrizo 6 Pro modelimiz ko'rib turganinglardek, Xudo xohlasa, buni bemalol рассрочка, kredit, lizingga va naqdga olib chiqib, xarid qilib chiqib ketsanglar bo'ladi. Sizlarni Chery Ahmad Donish filialimizda kutib qolamiz.